Boshingiz salingashtiring. Hozir boshingizda og'riq bor deyapsiz. Orqada og'riq bor. Boshingizni qayeri bilan og'riq bo'lyapti? Orqasi bilan shu tepaga qarabdi. Boshingizni salingashtiring. Yana o'tirib. Yaxshimisiz? Mazza-ku. Nima o'zgarish bo'ldi? И koptayday bo'lib qoldim-ku. Yengil bo'ldim. Boyagi og'riq bormi yo'qmi? Yo'q. 100% yo'q. Yurgan ekanman dori ichib. Nima deysiz? Yurgan ekanman dori ichib. Yengillashdimi bitta? Ha. Pullarni tiniq bo'ldi. Ko'zlar tiniqlash. Tiniq, yarki.